اسلام یلدوزی کانالی دنیاگه مکمل نگاه های هوس دنیاگه بگن خرس دنیاگه بگن خزقش سیز بلن منو بالامزه تربیهسی که وقتمزی هم بومیدی آخ قویده نمیگه دردمز دنیا بخوالم سهر چکیتمز بالر اخلو ایکنده کچ پاید کلمز بالر اخلو ایکنده تصور کنین کشتان خاگنمز گچه بودیگنه 50 yoshgacha shu ahvol. Siz va men 50 ga kirganimizda bolalarimiz 18, 19, 20, 25, 17. Tarbiya umuman kechikkan holatda keyin bolalarimizga vaqtimiz bo'lyapti. Tarbiya kechikib bo'lgan. Ha desa bo'ldi ana endi. Hamma yo'qda qilib bo'ldi. Bu qilib bo'ldim deganda nimani o'ylaydi? Uyini o'nib olganini o'ylaydi. O'g'liga qurib olgan chekini o'ylaydi. Bitta mashina olib olganini o'ylaydi. Bitta biznesni yo'lga qo'yib qo'yganda o'ylaydi. Bunday qarasa, qiz o'g'il betarbiya. Mana bizni bugungi yutqizayotganimiz. Bizning kelajagimiz bo'lgan, xalqimizni, millatimizni, vatanimizni, O'zbekistonimizni kelajagi bo'lgan yoshlarni kim tarbiya qilib beradi? Men bolamni tarbiya qilmasam, siz bolangizni tarbiya qilmasangiz, 8 milliondan oshiq oila bor adashmasa. Hamma ha desa ishga pul, pul, pul. Faqat pul. Hech kim bolani tarbiya qilmasa, kelajak yoshlar ertaga mening o'rnimga bittasi o'tiradi, siz o'rningizga bittasi o'tiradi. Sizning qo'lingizdan ishni kimdir bolasi oladi, mening qo'limdan ishni kimdir bolasi oladi. Nafaqa deymiz, pensiyaga chiqamiz, charchaymiz, sog'liq ko'tarmay qoladi, yo nimadir aybimiz bilan ishdan bo'shaymiz. Kelinglar, biz xalq shu yashab turgan joydagi biz musulmonlar bir narsaga ham bosh qatiraylik endi. U nima edi? Biz hayot va dunyoyimizni, u dunyo bu dunyoyimizni obod bo'lishiga sabab bo'ladigan tarbiya. Kelinglar shunga jiddiy yondashaylik. Keling avvalgi o'sha bobolarimizni, otalarimizni milliy qadriyati bo'lgan, hammamiz bolamizga bemalol xo'jayinchilik qiladigan bo'laylik endi. O'sha ota-bobolarimiz bemalol tanimagan bolasini ham balki sen nimaga buna deyapsan, nimaga urushyapsan, nimaga so'kinyapsan deb bemalol gapira olganligi uchun o'sha paytdagi bolalarni tarbiyasi zo'r edi. O'qituvchi qo'lidan tortib yo qulog'idan tortib nimaga darsingni qilmading desa, ota-onasi bormas edi o'sha joyga. Kerak bo'lsa bolasini so'kardi. Sen nimaga o'qituvching uradigan ish qilding deb. Bugun meni bolamga siz, sizni bolangizga men tanbeh bera olmayapmiz. O'qituvchi dars qilmagan beodob, yuzsiz, uyatsiz bolani bemalol tarbiya qila olmayapti. Bugun natijada bolalarimizni juda ko'pini qo'ldan berib qo'yyapmiz. Har tomonlama. Ba'zi birini jinsiy buzuqlikdan qo'ldan berib qo'yyapmiz. Ba'zi birini aqidasi buzuq, aynib ketyapti. Uni qo'ldan berib qo'yyapmiz. Ba'zi biri beodob, ba'zi biri xoin. Shunaqa holat. Agar siz bilan men bir bo'lmas ekanmiz shu g'oyalarda. U g'oyalar nima edi? Tinchlik, xotirjamlik, bir-birimiz bilan sanga menga bormaslik, aqidada mustahkam bo'lish. Agar shu ishlarda siz va men hammamiz, otalar, opoqalar, tog'alar, amakilar bir xil jon kuydirmaydigan bo'lsak, biz yoshlarimizni qo'ldan boy berib qo'yamiz. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Tarbiya yo hayot yo mamot masalasi bekorga aytilmagan. Har bir mas'ul odam, mas'ul degani bir joyda ishlaydigan odam degani. Har bir odam o'zini ishini, mas'uliyatini vijdonan berilib, shuni halollab qiladigan bo'lsa, biz bilasizmi, qaysi maqomlarga yetib boramiz? O'rta asrlarda bobolarimiz erishgan maqomga erishamiz. O'rta asr Buxoriylar davrlari, Termiziylar, Zamaxshariylar, Farg'oniylar davrlari. Shular o'sha asrlarda butun dunyoni qo'lga oldi. Urush bilan emas, qurol bilan emas, zo'ravonlik bilan emas, ilm bilan. Ular birovni san degan odamlar emas ular. Nimaga endi bugun biz shunday zotlarni butun dunyoga yashab turgan joyini, millatini dunyoga tanitgan, dunyoga tan oldirgan zotlarni farzandlari bugun nimaga biz shunday qilib qo'ya olmaymiz? Qo'limizdan keladi. Qonda bor, qonda. Faqat bugun hayotga, farzand tarbiyasiga, o'z ishimizga loqaydlik bilan yondashyapmiz. O'qituvchimi bolamizga zo'r qilib darsini berib qo'ysin. Darsda telefon tutib o'tirmasin. Bolalarni uni yozib turib chiketmasin. Sportchimi, murabbiymi bolalarimizga zo'r qilib sport o'rgatib qo'ysin. Vijdon bilan yondashsin. Chunki kimidir otasi, onasi bolasini oborib,
ustoz, sizni havas qildik. Shu sportni o'rgating. Sog'lom tanda sog'lom aql deydi. Bolam sizdan tarbiya olsin deydi. Bugun murabbiylik qilib, bolalarga bitta to'pni berib qo'yib, tepib yurardi. Boshqa narsasini o'rgatmay ekan. U oyligini halol qilib olyapman deb o'ylaydimi? Harom faqat o'g'irlik emas. Haromdan pul topish faqat tarozidan urib qolish emas. Agar belgilangan ishini qilmasdan oyligini olib yurgan odam haromdan pul topayotgan bo'ladi. Shuni ham bilib qo'yaylik. Bolalarimizga shuni qulog'iga quyib qo'yaylik shu narsani. Bitta joyga ishga qabul qilindimi? Ha, qabul qilindi. Uni ishi nima? Nizomda. Shuni bajarmayaptimi? Uni olayotgan oyligi harom bo'ladi. Kim bunga e'tibor beradi?